Mana shu hududlarga tashrif bo'yicha men ko'p tayyorgarlik qilmasin deb atrofimdagi kattakonlarga ham topshiriq beraman. Lekin ko'p joylarda juda ko'p ko'zbo'yamachilik. Ochiq gap, menga juda nafrat paydo bo'layotgan narsa. Bir paytlar o'zim shunga juda katta qarshilik qilgan ishlarga bugun ko'zbo'yamachilik qilish odamlarni, ayniqsa ijtimoiy soha odamlarini, maktablardagi talabalar, o'quvchilarni majburlab obodonlashtirish, tayyorgarlikka chiqarib qo'yishlaring. Bu mana oqsoqollar o'tiribdi, deputatlar, siyosatga xiyonat qilyapsizlar sizlar. Faqat menga xiyonat emas, siyosatga xiyonat qilyapsiz. Kimga kerak? Men devorda orqasida nima borligini, O'zbekistonda qaysi ko'cha shipirilganligi, qaysi daraxt yiqilib yotganini juda yaxshi bilaman. Men yurakkan yo'ldagi narsalarni bo'yab qo'yganlaring bilan odamlar rahmat demaydi.